Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong. Bugun 14-sentyabr yakshanba. Xudo xolasa bugun yangiliklarimizni ko'rsatamiz mana. Assalomu alaykum. Bu tepa pastlar narxi necha pul chiqdi? Necha bo'lsa? 23 ming. Rassetkalari bor. BMW futbolkalari. Opa, BMW futbolka necha pul aka? Narxi 13 ming. Razmer standartdir. Poliester materiali poliester. 6-8 sinf ekan. Rassetkalari bor mana. Har turidan bor rassetkan. Trikolar narxi necha pul ekan? Vafli 30 ming. Cho'ntaklaridan bu. Beshikka urilgan mana. Tikilishlar cho'tka ekan. Rassetkalar bor. Bu ko'ylaklar narxi necha pul ekan? 70 ming? 60 ming? Tepa pastmi yo tepani o'zimi? Tepa pastmi? Razmer nechidan nechagacha? 54, 56, 58 razmer. Ya, siz olganmi yo'q opa? Palasalar necha pul ekan opa bular? 10 ming. Necha yosh? 1-sinfgacha 7 yosh. Ranglari bor. Faqat pachka. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Opa, bular narxi necha pul ekan? Yo'q, siz olganim yo'q. Ha, eshitolmayman. Ana videoga olgizmadi opa. Bu bozorda videoga olish ham ko'p ham mumkin emas-da. Ko'p narsani haligi bir xil kishilarni biri o'g'irlab oladi yoki boshqa masalalar bo'lishi mumkin. Shuni hisobiga ko'pchilik videoga rasmga olgizmaydi ham. Bundan xafa bo'lmaymiz endi. Mana xudo xolasa. Bular narxi necha pul aka? 32 ming. Rassetkalari bor. Razmer 4 yosh, 7 yosh. Pachkada ikkitadan. Tikilishlar, kacheslar zo'r. Razmerlar behijoblar. Ranglari mana pastda mana turadi ranglar.